Afsona ketmoqda, Iniesta faoliyatini yakunlaydi. Ronaldo Osiyo Chempionlar Ligasidagi golini otasining xotirasiga bag'ishladi. Gianluigi Buffonning to'yi bo'ldi. Real Madridning yana bir yetakchisi jarohat oldi. Abduqodir Husanov PSG e'tiboriga tushdi. Abbosbek Fayzullayev Osiyoda yilning eng yaxshi yosh o'yinchisi bo'ldi. Assalomu alaykum, kayfiyatingiz yaxshimi? Futbolda nima gap? Ozroq suhbatlashamiz. Oldi qo'shib qilmaymiz. Boshladik. O'zbekiston milliy jamoasi hamda Lans klubi himoyachisi Abduqodir Husanov PSG klubi e'tiboriga tushgan. Fransiyalik insider PSG klubi o'zbekistonlik himoyachiga qiziqish bildirayotgani xabar qilgan. PSG braziliyalik himoyachi Markinosga o'rinbosar izlamoqda va 20 yoshli Husanov bu pozitsiya uchun munosib nomzod, deyiladi manbada. Abbosbek Fayzullayev Osiyoda yilning eng yaxshi yosh o'yinchisi bo'ldi. OFK bir qator nominatsiyalarda yilning eng yaxshisi bo'lishga da'vogarlarni e'lon qildi. E'tiborlisi O'zbekiston milliy jamoasi yarim himoyachisi Abbosbek Fayzullayev eng yaxshi yosh o'yinchi, Dilshod Rahmonov esa eng yaxshi futzalchi bo'lish uchun yakuniy nomzodlar qatoridan o'rin oldi. Aydin Expert ilovasida maydonda promokodi orqali ro'yxatdan o'ting va 10 million so'mgacha o'z bonuslaringizni qo'lga kiriting. Omad silkasi kommentariyada. Real Madridning asosiy futbolchilaridan biri Tibo Kurtua Atletico'ga qarshi uchrashuvda jarohat oldi. Darvozabon oyoq mushaklarini jarohatlab oldi. IS xabariga ko'ra, Tibo Realning Lille va Villarreal'ga qarshi uchrashuvlarni o'tkazib yuboradi. Qayd etilishicha, Kurtua 19 oktyabr kuni o'tadigan Celta'ga qarshi bahsda maydonga qaytishi kutilmoqda. Italiya terma jamoasi va Juventus sobiq darvozaboni Gianluigi Buffon taniqli teleboshlovchi Ilaria D'Amico bilan turmush qurdi. 10 yildan ortiq munosabatda bo'lgan juftlik nihoyat 28 sentyabr kuni Toskana shimolida joylashgan Versiladagi go'zal villada munosabatlarini rasmiylashtirdi. Bu Buffonning hayotidagi ikkinchi nikohdir. U 2011 yildan 2014 yilgacha chexiyalik fotomodel Alena Sheredova bilan birga hayot kechirgan. Ronaldo Osiyo Chempionlar Ligasidagi golini otasining xotirasiga bag'ishladi. Elit Osiyo Chempionlar Ligasi 2-chi turida Al Nasr Al Rayyan bilan ro'bara keldi. Mezbonlarning g'alaba keltirgan golga hujumchi Cristiano Ronaldo mualliflik qildi. Portugaliyalik bu gol o'zi uchun alohida ahamiyat kasb etishini ma'lum qildi. Bugun golning ahamiyati men uchun qolganlardan o'zgacha. Hozir otam hayot bo'lishlarini istardim, chunki bugun ularning tug'ilgan kunlari, dedi Ronaldo. Afsona ketmoqda, Iniesta faoliyatini yakunlaydi. Barselona va Ispaniya terma jamoasining 40 yoshli sobiq yarim himoyachisi faoliyatini yakunlash haqida 8 oktyabrda e'lon qiladi. U klubdagi faoliyatining katta qismini aynan 8 raqamda o'tkazgan. Iniesta faoliyati davomida Barselona, Vissel Kobe va Emirates jamoalarida o'ynadi. Yarim himoyachi Kataloniya klubi tarkibida 4 bor Chempionlar Ligasini yutdi, 9 bor Ispaniya chempioniga aylandi va 6 bor mamlakat kubogida zafar quchdi. Shu bilan yangiliklarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.